Biz dahomiz. Yo shoirmiz, yo tadbirkor, yoki o'zini olim sanab yurganlarmiz. Ismimizga xonlar qo'shib, beklar qo'shib, maqtovlarga qullik qilib turganlarmiz. Qo'shnimizning dodi bizning shodligimiz. Haqiqatni aytgan yomon otlig'imiz. Bo'ynimizda, qo'limizda tillo zanjir, zanjirlanib davru davron surganlarmiz. Chala namoz, chala iymon ta'mi bilan, iblisni ham mot qilgudek nag'ma bilan, Naqshbandiy, Termiziylar, Buxoriylar avlodiman deya ko'krak kerganlarmiz. O'ng yuzingga musht urishsa chapin tut deb, og'zing to'la qon bo'lsa ham ichga yut deb, or kelsa ham mol qolsin deb onamizni, otamizni o'ldirganga berganlarmiz. Sutxo'rlarga qulluq qilib, to'rga olib, rostgo'ylarni go'rdan olib, go'rga solib, qashshoq do'stning ko'chasiga qadam bosmay, mo'minman deb hajga yig'lab borganlarmiz. Foyda desa orimiz ham sarmoyadir. Foyda desa qilni qirqqa yorganlarmiz. Gunohimiz o'zing kechir, Parvardigor. Pok nomingni qasamlarga qorganlarmiz.